Ishxonami yonida ela Cobalt bekilib qolibdi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatchimi? Charchamayapsizmi? Tinch aka? Bo'ladi. Полный da 450 dollar qilinadi. Sizlarga arzon qilib qilib beramiz. Material hisobini chiqarsak, material hisobini chiqarib, bu yog'ini arzon qilib, yengil qilib qilib beramiz, xudo xohlasa. To'rtta eshikni o'zi bo'luvdi. Obtoq tushayotganiga ham g'alati ko'rinmayapti hech. Chillamadi ham, ha? O'chirmay tursa zaryad oladi, dinam zaryad berib oladi. O'zi mashina yangi yuraveradi, xudo xohlasa. Ha, bo'ldi aka. Ya mana shu yerda, yo'q, ishxonam yonida. Bir joy borsam ham boshqa gap ekan aka. Oladigan paytda olamiz aka. Yo'q, boshqa joyga borsam ham boshqa gap edi. Hozir ishxonam yonida u. Ya, bu, ya, ya, bo'ldi, bo'ldi aka u. Aka, ko'rishamiz, ishlarga rivoj aka. Xo'p, ko'rishamiz. Videoga oldim. Xo'p.